Hammaga assalomu alaykum. Bugun sevimli telekanalda Yangi yil dasturi olinadi va sizlarga backstage ko'rsataman. Hozir boshlaymiz. Hozir zangi. Да, уж а, супер. Bu yerda juda ko'p yulduzlarni ko'rsanglar bo'ladi. Hamma o'zini navbatini shu yerda kutib o'tiradi sahnaga chiqishdan oldin. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Как дела? Mana shu yerda tanovul qilib olsanglar bo'ladi, ovqat yeb olsanglar bo'ladi. Qorninglar ochsa, ana sevimli kanali juda mehmonlar haqida qayg'uradi. Sadalatov, да, нет, еще не готов. Bu esa o'sha mashhur sahna, ko'rgan bo'lsanglar, sevimli kanalda hamma shu yerdan yurib chiroyli videolar qilishadi. Yana bitta красотка. Yaxshimisiz? Да, Все rahmat. хорошо у вас? Kichkina yaxshi. Mana bu esa sahna. Как дела? Да, я его позвала. Ну вот, в общем, и девочек тоже увидели. Имона, Мафтуна. Kim Mana. ko'rib qoldik mana? Partnyorim. Uxlamaysizda. Uxlamaysizmi ko'rsatuvda? Yangi yil konserti bittada olinmaydi. Bo'lak-bo'lak qilib 5 kunda olinadi. Sizlarga bittada ko'rsatiladi. Bizni chaqirishdi va nihoyat Tugmasini oilamizga qo'shib.